Hozirda yo'l harakati qoidalarida tez yordam mashinasini qanday o'tkazib yuborish haqidagi qonunlar yo'q. Ko'pgina holatlarda tez yordam transportini o'tkazib yuborish uchun mashinalar chap va o'ng tomondagi ajratuvchi chiziqlarni kesib o'tishga harakat qilishadi. To'liq tirbandlik holatida tez yordam transportini o'tkazib yuborish imkoniyatlari bo'lmaydi. Bu holatlarning yechimini Yevropada allaqachon qo'llanilayotgan malakali uslub bilan yechishni taklif qilaman. Uslubning mohiyati shundaki, yo'lning chap tomonida harakat qilayotgan haydovchilar transport vositasini chaproqqa, qolgan transport vositalari esa o'ng tomonga qarab harakat qilishadi. Shunda yo'lning o'rta qismida maxsus transportlar harakat qilishi uchun alohida yo'lakcha ochiladi. Bu holatlarni tushunish yoki bo'lmasa o'rganish uchun internet tarmoqlariga Yevropadagi maxsus transport vositalarining harakat qilishi yoki bo'lmasa Germaniya yo'lidagi tez yordam mashinalari kabi so'rovlarni qidirishingiz mumkin. Ushbu qoida qonun bilan mustahkamlangan bo'lishi kerak. Bunda maxsus transport vositalari yoki bo'lmasa tez yordamga aloqasi bo'lmagan haydovchilarning maxsus yo'laklarda harakat qilishini oldini olish kerak. Ushbu usullarni tatbiq etilguncha maxsus transport vositalariga haydovchilarning qaysi tomonga qarab harakat qilishini baland ovoz yordamida xabar berishini taklif qilinadi. Shunda tirbandlik paytida hattoki katta shaharlarda ham tez yordam mashinalari yoki bo'lmasa o't o'chiruvchilar va boshqalar ham o'z manzillariga hech qanday to'siqlarsiz vaqtida yetib borishlari mumkin. Bu esa o'z navbatida ko'plab odamlarning hayotini saqlab qolishga yordam beradi.